Maktubi. Onamni faqat bir ko'zi bor edi. Narigi ko'zni o'rni chuqur bo'lib yotar, uni ko'rganimda jirkanib ketardim gohi. Men aynan onamni bir ko'zi yo'qligi sababli tengdoshlarim oldida xijolat chekar, ochig'i undan or qilardim. Otam yoshligimda avtohalokat tufayli olamdan o'tib ketgandi. Oilamizni boqish onamni zimmasida edi. Onam bir maktab oshxonasida ishlardi. Maktabda boshlang'ich sinfda o'qib yurgan kezlarim onam mendan xabar olish uchun sinfimizga kirganida uyatdan xuddi yerga kirib ketgudek bo'lardim. Shu sinfdoshlarim meni bir ko'z xotinning o'g'li deb ustimdan kuladigan bo'lishdi. O'sha paytda ochig'i shu nogiron ayoldan tug'ilganim uchun o'z taqdirimga la'natlar o'qidim. Bir kun onamning yuziga tik boqib unga shu gaplarni aytdim. Qachongacha siz tufayli o'rtoqlarimga kulgi bo'lib yuraman a? Sizdek onam borligidan or qilaman, or. Sizni borligingiz men uchun haqorat. Onam indamadi. Yolg'iz ko'zi bilan menga termilib qoldi. Keyin o'girilib nari ketdi. Men o'sha paytda aytgan gaplarimni mulohaza qiladigan holatda emasdim. G'azabdan o'zimni qo'ygani joy topolmasdim. Uni ko'ngli, his tuyg'ulari meni umuman qiziqtirmasdi. Men u bilan bir uyda turishni istamadim. Zotan bu uy ham aslida ijaraxona edi. Maktabni bitirganimdan so'ng til o'rganib Istanbulga o'qishga ketdim. Bir muddat so'ng o'sha yerdan uylandim. Tanish bilishlarimdan qarz olib o'zimga uy sotib oldim. Keyin esa bolalarimiz dunyoga keldi. Men hayotimdan mamnun edim. Onam esa yodimdan ham ko'tarilgan edi. Bir kun onam Istanbulga mening uyimni so'roqlab kelibdi. U necha yildirki meni ko'rmagan edi. Eshik oldida o'ynab o'tirgan bolalarim avvaliga bir ko'zli kampirni ko'rib qo'rquvga tushdilar. Keyin esa uni ustidan kula boshladi. Men ularga bu ayol buvingiz deya olmadim. U ostonamdan xatlashi bilanoq nega kelib bolalarimni qo'rqitasiz deb o'shqirdim. Onam gunohkorona bosh egib, men boshqa uyga kelib qolibman, uzr dedi-yu chiqib ketdi. Oradan yana yillar o'tdi. Bir kun sobiq sinfdoshlarimdan maktub oldim. Xotinimga xizmat safariga ketyapman dedim-u, o'sha yoqqa uchdan. Uchrashuvdan chiqarkanman nogoh eski ijara uyimiz esimga tushdi-yu, bolaligim o'tgan mahallaga yo'l oldim. Ijara uyimiz eshigini uy bekasi ochdi. U menga onamning vafot etganini aytdi. Avvaliga xiyol yengil tortganday bo'ldim. Keyin esa yuragimni tushkunsiz bir mahzunlik chulg'adi. Uy bekasi uydan bir konvert chiqarib berdi. Onam menga berib qo'yishlarini tayinlagan ekan. Darhol xatni o'qishga tutindim. Hatto quyidagi so'zlar yozilgan edi. Jigarbandim, ko'zimni oq qorosi, omonmisan? Ertayu kech seni o'ylab, seni duo qilaman bolam. Istanbulga borib bolalaringni qo'rqitganim uchun men ahmoq onangni kechir. Sinfdoshlaring bilan uchrashuvga kelishingni eshitib juda quvondim. Lekin qarilik qursin bolam, sen kelar paytda xastalikka chalinib, o'rnimdan ham turolmay qoldim. Bolajonim, bir umr men bir ko'z onangni deb xijolatda yashaganing uchun oldingda aybdorman. Lekin bir sirni aytsam, balki bu majruh onangni gunohidan o'tarsan bolam. Sen kichkinaligingda otang bilan birga avtohalokatga uchrading. Otang vafot etdi. Sen esa bir ko'zingni yo'qotding. Men bitta bolamni, jigarbandimni bir ko'z bo'lib o'sishini istamadim. Otangdan qolgan uyni sotib, ijara uyga ko'chib o'tdim. Uyni pulini jarrohlik amaliyot xarajatlari uchun to'ladim. Doktorlar bir ko'zimni olib, seni qorachiqlaring o'rniga joylashdi. Xayriyatki ko'zlarimiz bir xil ekan bolam. Hech kim seni bir ko'zing boshqa bir vujuddan ko'chirilganini sezmasdi. Men shu paytga qadar bolam, sen meni ko'zim bilan dunyoni ko'rib yuribsan deya olmadim, deya olmasdim ham. Seni muvaffaqiyatlaringni eshitib shu qadar g'ururga to'lardimki, bu olamda men uchun boshqa baxt ham, quvonch ham yo'q edi. Dunyoda bir haqiqat bor bolam. Sen mening o'g'limsan. Menga shu yetadi. Seni jonidan yaxshi ko'rguvchi onang. O'yin kuyunda mast bo'lgan kunim. Onam qadring nechun bilmadim. Do'stlar bilan davron surardim. Ona dardin ko'zga ilmadim. Onam esa borardi qarib, dard qo'lida. Oralab qolibdi sochlaringga oq. Ol mening sochlarim qoralarini. Tishlaring tushundi, xo'rsinma biroq. Ol mening tishlarim saralarini. Xiralashib qolmish ko'zlaringda nur. Ko'zlarim nurini olgin onajon. Roziydim, roziydim xizmating qilsam bir umr. Yuragim qo'rini olgin onajon.